Sinor! To'yingga yetib keldimmi? Onasi! Voy otasi, rahmat. Zaksga nechta mashina aytdik? 3 ta? Madam o'g'lim to'yiga nechta aytdik? U 4 ta aytgan. Biz 10 ta aytamiz, tushundingmi? Pulingiz yetami? 20 yil Rossiyaga nima uchun ishladim? Madamimdan o'taman deb ishladim. Onash! Voy onash! Ha, otasi? To'yiga nechta odam aytdik? 300 ta. Madamim nechta aytgandi? Turistdan aka, 450tami? Sen 600 ta odam chaqir. Yetmasa qo'shni qishloqdan chaqir. Bo'lsa, madaminikidan zo'r bo'lsin. Xo'p bo'ladi. Tog'a, raskishga olib keldingizmi? To'yda ko'rasan qanaqa shikoyat olib kelganimni. Mana qara, sen sunnat bo'lganmisan? Ha? Bo'lmaganingda qo'shib yuborardim to'yga. Otasi menga qarang. 2 tagina qo'y so'yamizmi? Madamim nechta so'ydi? 2 ta qo'y, bitta inoq so'ydi. Biz 4 ta buqa so'yamiz. Ha, Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. zo'rsiz otasi. Menga qarang otasi, mana yerda pista odam turadi. Mana yerda qovun tarvuz, mana yerda suv ichimliklar, mana yerda non, pul, shirinliklar hammasi bo'ladi. Pinchoza salatlardan, xullas dasturxoningiz to'la. Mana yoq bo'sh qolyapti-ku. Shu joyda o'ylamabman-ku. Madamim nima qo'ygandi bu yoqqa? Rossiyskiy ishkalab qo'ygan. Biz iskoni bonbonidan qo'yamiz. Zo'r vaqtli. Rossiyskidan o'lsa o'ligi ortiq. Raz, brikuch, raz, brikuch. Salashni o'rganyapsanmi o'g'lim? Yo'q. Kim bu Sotako'zi? Artist. Isming nima? Botir Qodirov shogirdiman. Ismdan qolma qara. Yo'q. Madamim to'yiga qaysi artist chaqirgandi? Hamdam Sobirov. Undan zo'ri bormi? Inna bilan jahkalik. Bor o'g'lim, chaqir. Zo'r bo'lsin. Madamimnikidan zo'r bo'lsin. Dadasi, bu jahalipingizning qo'shiqlari o'ynab bo'lmayapti. Majbursan endi, o'yna, obro' uchun o'yna. Jahalib, Cho'tam, bratan. bu to'yga o'zi qanchadan chiqyapsan? 20 So'mdami? dollar. Qo'lingga bir 2 soat ko'zimga ko'rinmasa o'ldirib qo'yaman. Jahalib 20 dollarga chaqirdi. Yeshcha qishloqda bitta muammo. Sog'inganman ota mehrim. Siz onamga o'xshab keling. Otajon, hamma xalq ichida sizga manti sovg'a. Mana shu avtomobil sizga ota. Voy! Kutmagandim. Hafta oldida obro'yingni ko'tarib yubording, jon bolam. Rahmat bolam. Kelin qani? Hojatxonaga chiqib ketdi.